аяқлам ауриды бір барсам кейін барғым келмей қалады кейін бәрібір барамын Samarqand viloyati Payariq tumani Katta Soy qishlog'ida 500 ga yaqin bola 3.5 kilometr uzoqdagi maktabga qatnaydi. Bahor va kuzning yomg'irli kunlarida tayinli yo'li, qishning sovug'ida panasi yo'q ko'chalardan yurib 4 kilometr uzoqlikdagi maktabga boradigan Ruxshona masofa sabab o'qishga borishga qiynaladi. 6:30 da chiqaman. Soat 2:00 da uyga boraman. Oyoqlarim og'rib ketadi. Umuman olganda endigina birinchi sinfga borgan qizcha har kuni maktabga borib kelish uchun 8 kilometr yo'l yuradi. Hokimga ham chiqdi, hech kim qolmayapti. Mahallamizga ham boryapti. Qilamiz, faqat qilamiz. 2022 qilamiz, 23 ga qoldirdi. Men 24 ham kelyapman, hech natija yo'q. Mamlakatda qishloq joylarida umumta'lim maktablari uzoqi bilan 1.5 kilometr uzoqlikda qurilishi belgilangan. Maktab joylashgan hududga boradigan yo'l bir yo'nalishda va piyoda 15 daqiqada yetib olish uchun qulay bo'lishi lozim. Shuningdek, transport xizmati mavjud yo'l bo'lsa 3 kilometr uzoqlikda qurilishiga ruxsat berilgan. Kattasoy qishlog'ida yashaydigan bolalar uchun transport xizmati mavjud bo'lsa ham, bo'lmasa ham maktab qurilishi kerak. 500 ga yaqin bolaning ota-onasi shunday umid bilan yashamoqda.